Assalamu alaikum rahmatullah. Allah taolaga mahtalo bo'lsin. Mana bugun O'zbekistondagi hamkasblarimizni ko'rib, ko'rishib qilayotgan ishlarini bir guvohi bo'ldik. Alloh kamdor bo'lsin. Biz juda ko'p aytamiz, yaxshilikni chegarasi yo'q deymiz, yaxshilik chegarasi yo'q. Kim qayerda yetim yetimlarga xizmat qilar ekan, ular bilan biz bitta jasadmiz inshaalloh. Biz jasadmiz. Hammamiz la ilaha illalloh kalimasini ustiga joylashgan musulmonlarmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hurmatli aziz mana Jallobodlik hamshaharlar, qondoshlar, qarindoshlar. Mana alhamdulillah bir yarim, ikki yildan buyon mana faoliyat yurityapmiz. Yetimlarga mehr marg'ilon. Qaramog'imizda 180 ga yaqin oilamiz bor. Ularga haftalik ro'zg'orlik, kiyim-kechak va ko'plarga mana uy qurib beryapmiz. Mana bu do'stim bilan bugun tanishdik. Alloh rozi bo'lsin. Hamisha duodamiz sizlar uchun. Ishlaring oldinga yursin, Parvardigor doim rivoj bersin, o'zi panohida asrasin. Bizni ham duo qilib turinglar. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Alloh rozi bo'lsin.